Alma 17'de bugün yani 9 ayın 10. günü haqiqiy resmi turda e'lon qilindi. Bu telefonlar 4 xil yurishga e'lon qilindi. Ya'ni Alma 17, 17 Air, 17 Pro, Pro Max. Bu xillar. Bu telefonlarninki o'zgarish jihati oldingi holatga qaraganda xili cho'ng o'zgarish qilibdi. Telefonning sirtqi ko'rinish jihati bo'lsin, mayli ichki hisoblanish jihati bo'lsin. 17 ga qaraydigan bo'lsak, bu telefon oldingi holatga qaraganda ba'zi jihatdan xili afzallik bor. Bizni qiziqtiradi. Töven sig'imligi 256 yildan boshlangan, bahasi 5999. Oldingi holat 16128 bilan ba'zi jihatda o'xshash degan gap. Bu bizni qiziqtirgan bir omil. Yana bir tarafdan buning ekraniga Gaucho 120 Hzlik ekran hisoblangan, ya'ni Pro Max'lar bilan o'xshash ganjoni his qila olasiz degan gap. Mana lekin bu telefonniki markaz bir taraf bo'lsa A19 markaz bir taraf hisoblangan. 3600 lik batareya hisoblangan, tok tejash unumi oldingi holatga qaraganda yuqori ko'tarilgan. Arxa kamerasiga gözlük 48 milyon piksellik ayrım holda asosiy kamera, kamera kamera hisoblangan. Oldi kamerasi 18 milyon piksel. Aparatning unumi asosan Pro Max'lar bilan cho'ng farq qilmaydi. Buningki ekran jihati bo'lsin, aparat jihati bo'lsin, Pro Max'larga asosan yaqinlashtirilgan. Bu telefonningki birdan-bir kamchiligi hamda oldingi holat 16 bilan sirtqi ko'rinish jihati alohida cho'ng o'zgarish yo'q. İkincisi Alma 17 Air. Bu yangi e'lon qilgan nusxasi. Oldingi holat Plus'ning o'rniga chiqdi. Bu telefonningki sirtqi ko'rinishi nihoyat chiroyli, nepslangan. Nepslik darajasi entan yuqori ko'tarilgan bo'lib, hozir telefonlarning orasida eng neps telefon deb ta'riflanmoqda. Telefonni ko'rgan odamga bir xil san'at tuyg'usi beradi. Bu telefonningki hamda kamerasiga qarasak, bir ko'zlik kamera hisoblangan 48 milyon piksel, oldi kamerasi 18 milyon piksel. Ekrani 6'da 6 so'mlik 120 Hzlik Gaucho ekran hisoblangan. O'xshashlar Pro Max'ning ganjoyisini his qila olasiz degan gap. Markaz bir taraf bo'lsa A19. Bu telefonningki birdan-bir kamchilik bo'lib qolsa, batareya sig'imi nepiz bo'lish sababli to'ltirilgan, ya'ni 2009 lik batareya hisoblangan. Batareyaga ehtiyoj bor do'stlar. Mana telefonlarni sal o'ylashibroq sotishni tavsiya qilaman. Buningki organ taraf e'lon qilgan bahasi 7999 ko'y. Eng oxirida Pro Max'ga qaraydigan bo'lsak, bu telefonningki sirtqi ko'rinish jihati o'zgarish, oldingi holatga qaragan vaqtda xili cho'ng o'zgarish qilgan. Alma 12dan 16gacha bo'lgan Pro Max'larda asosan cho'ng o'zgarish yo'qdi. 17 Pro Max'larninki sirtqi ko'rinishida xil cho'ng o'zgarish qilgan, ya'ni aparatninki o'rni biza yo'g'ontilgan. Arxa qipi Almaninki logo tushirilgan tarafga mo'sha material ishlatgan bir xil gavji chiroyli tuyg'urdi. Telefonningki aparatiga qaraydigan bo'lsak, 3 ko'zlik aparat hisoblangan, ayrim holda 48 milyon piksellik asosiy kamera, kamera kamera, uzun fokusli kamera. Oldi kamerasi 18 milyon. Ekran olib qolsa, Pro Max'larning o'xshashlar 120 Hzlik Gaucho ekran hisoblangan. Proning 6'da 3 so'ng, Pro Max'ning 6'da 9 so'ng. Batareyasi Pro'ningki 3600 lik batareya, Pro Max'ninki 5000 lik batareya hisoblangan. Markaz bir taraf qilg'uchqa o'xshashlar Pro Max'larga A19 Pro markazi bir taraf qilib hisoblangan. Bahasi qarasak, bularni eng to'g'ri hisoblama 256 yildan boshlanadi. Pro 8999, Pro Max 9999 dan boshlanadi. Telefonni qanday sotib olamiz, qachon sotib olamiz deb so'rayotgan do'stlarimizga 9 oyning 12 kuni to'rda yuding qilishni boshlaydi. 9 oyning 19 kuni haqiqiy sotishni boshlaydi. Agar endi mush telefonlarni sizning situatsiyan bo'lib turadigan do'stlar qolsa, ayrim uchur qilsanglar eng yaxshi mulozimatda muvofiq bahada sizlarning huzuringizga sunamiz. Ko'pchilikka rahmat.